hojatxonaga kirib chiqmoqchi. Ana o'sha kirayotganda bismillahi Allohumma a'udhu bika minal khubthi wal khaba'isi deb kiradi. Rasululloh alayhisolatu vasallam marhamat qilganlar, odam bolasini avrati bilan jinlarni orasini to'sadigan narsa bismillahidir. Shuning uchun bismillahni aytadi. Chunki tahoratxona iflos joy, u yerlarda jin bo'lishi turgan gap. Shuning uchun kiryatib, chap oyog'ini oldinga qo'yib, tahoratxonaning ichiga chap oyog'ini oldinga qo'yib turib, bismillahidan keyin a'udhu billahi minal khubthi wal khaba'isi deydi. Bu degani mana shu yerdagi erkak va urg'ochi jinlarni yomonligidan panoh tilayman Allohning o'zidan. Ko'ryapsizmi? Qanchalik buyuk narsa. Allohning ismini aytganligi uchun avrati jinlardan to'siladi. Allohdan panoh so'raganligi uchun haligi axlatxonada, tahoratxonada nima? Erkak bo'lsin, urg'ochi bo'lsin, jinlarni yomonligidan saqlanadi.